Assalomu alaykum. Yurtimizda va xorijda ro'y berayotgan voqealar tafsiloti bilan studiyada Aziza Madrahimova. Endilikda yo'qotilgan maktab shahodatnomasi dublikatini olish osonlashdi. Joriy yil 1-iyuldan boshlab shahodatnoma dublikatini onlayn olish imkoni yaratilgan. Yangi xizmat doirasida shahodatnoma dublikati 5 kunda beriladi. Shahodatnoma dublikatini olish uchun mygov.uz orqali ariza yuboriladi va dublikat elektron shaklda portal orqali beriladi. Avvallari esa ariza berish uchun ham, hujjatni olib ketish uchun ham maktabga kelinar edi. Ariza onlayn shaklda inson omilisiz qabul qilinadi. Shaxsiy ma'lumotlar avtomatik tarzda boshqa tizimlar bilan integratsiya qilinadi va boshqa hech qanday hujjat so'ralmaydi. Bugungi kunga qadar 8000 dan ortiq fuqaro shahodatnoma dublikatini masofadan turib olishga ulgurgan. O'zbekistonning Rossiyadagi elchixonasi fuqarolarni yana bir bor harbiy harakatlarda ishtirok etmaslikka chaqirdi. Elchixona ma'lum qilishicha, O'zbekiston fuqaroligi to'g'risidagi qonunga muvofiq O'zbekiston fuqarosi bo'lgan shaxs xorijiy davlat fuqaroligiga tegishli deb e'tirof etilmaydi. O'zbekiston prezidenti farmoni e'lon qilingan kundan boshlab O'zbekiston fuqaroligi bekor qilinadi. Shu munosabat bilan diplomatik vakolatxona jinoyat kodeksining tegishli moddasiga ko'ra yollanish xorijiy davlat hududidagi qurolli to'qnashuvlarda yoki harbiy harakatlarda qonunga xilof ravishda qatnashish jinoyat hisoblanishi. Ushbu harakatlarni sodir etgan shaxs 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilinishi eslatib o'tilgan. Elchixona jinoyat kodeksi yuqoridagi moddasida nazarda tutilgan qonunga xilof harakatlarni sodir etgan barcha shaxslar istisnosiz jinoiy javobgarlikka tortilishi haqida O'zbekiston fuqarolarini ogohlantirgan. O'zbekistonda yapon choyini yetishtirish yo'lga qo'yildi. Respublika dengiz sathidan 600-1500 metr balandlikda joylashgan tog' va tog'oldi hududlari Surxondaryo, Qashqadaryo, Jizzax, Toshkent va Farg'ona vodiysi viloyatlarida choy ko'chatlari ekilib, O'zbekistonning tuproq iqlim sharoitiga moslashtirish bo'yicha olimlar tomonidan ilmiy izlanishlar olib borilmoqda. Hozirda sinovdagi choy o'simligi mamlakatda yaxshi o'smoqda. Qishloq xo'jaligi vazirligi xabariga ko'ra, respublikada choy yetishtirish bo'yicha ushbu qadam dastlab Shavkat Mirziyoyevning Yaponiyaga tashrifi chog'ida boshlangan edi. Hamkorlikdan maqsad tog' va tog'oldi hududlarda o'simlikni ko'paytirib, keyinchalik choy ekiladigan maydonlarni yaratish. Bu orqali xalqni mahalliy yetishtirilgan va o'zimizda ishlab chiqarilgan arzon, sifatli choy mahsulotlari bilan ta'minlash nazarda tutilgan. Qishloqlarda chet tilini o'rgatuvchi ta'lim tashkilotlariga subsidiya ajratiladi. Hukumat qarori bilan qishloq hududlarda xorijiy tillarni o'qitish uchun nodavlat ta'lim tashkilotlariga mahalliy byudjet mablag'lari hisobidan bir martalik subsidiya ajratish bo'yicha davlat xizmatlari ko'rsatish ma'muriy reglamenti tasdiqlandi. Subsidiya bino va o'quv xonalarini zamonaviy axborot-kommunikatsiya texnologiyalari, mebel, asbob-uskunalar, o'qitish texnik vositalari va boshqa anjomlar bilan jihozlashga, zarur darsliklar, o'quv metodik adabiyotlar va boshqa axborot resurslari bilan ta'minlash, pedagog kadrlar mehnatiga haq to'lash maqsadida ajratiladi. Nodavlat ta'lim tashkiloti subsidiya olish uchun yilning har choragi 1-oyining 10-chi sanasigacha elektron ro'yxatdan o'tgan holda murojaat qiladi. O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy Nuriddin Xoliqnazarov raisligida o'tgan yig'ilishda bosar tusarini bilmay qolgan 4 nafar imom ishdan olindi. Bu haqda diniy idora matbuot xizmati xabar berdi. Qayd etilishicha, yig'ilish juda keskin va tanqidiy tahliliy ruhda o'tgan hamda joriy yilning o'tgan davrida masjidlar imom xatiblari, imom noiblari va otnoylar tomonidan amalga oshirilgan ishlar muhokama qilingan. Majlisda ayrim imom domlalar bosar tusarini bilmay qolgani, amaldagi qonun talablarini mensimayotgani va mu'min musulmonlarning bo'linishiga sababchi bo'layotgani diniy sohaga katta dog' ekani afsus bilan tilga olingan. Tanqidiy ruhda o'tgan yig'ilishda shu yilning 8 oyi davomida ish faoliyatidagi xato kamchiliklarga yo'l qo'ygani sababli 15 nafar imom xatib, 6 nafar imom noibi, 2 nafar viloyat muhtasib vazifasidan ozod etilgani, shuningdek 19 nafar imom va imom noibiga hayfsan intizomiy chorasi berilgan. Rossiyada harbiy safarbarlikka qarshi norozilik namoyishlari bo'lib o'tdi.
Rossiyadagi faollar Vesna yoshlar harakati, Rossiya prezidenti Vladimir Putin tomonidan Ukraina bilan urushga e'lon qilingan qisman safarbarlikka qarshi norozilik namoyishlari o'tkazish chaqirig'iga javob qaytardi. Sibir va uzoq sharqda, Voronejda, Peterburg va yana bir qator shaharlarda Putinning qaroriga rozi bo'lmaganlar shaharning markaziy maydonlariga chiqdi. Vesna harakati fuqarolarni mahalliy vaqt bilan soat 19:00 da ko'chaga chiqishga jalb etgan. Moskva vaqti bilan soat 23:00 holatiga ko'ra 38 ta shaharda bo'lib o'tgan namoyishlarda 1300 dan ortiq odam qo'lga olingan. Moskva prokuraturasi shahar aholisiga safarbarlikka qarshi mitinglar uyushtirganlik, ularda qatnashganlik yoki ularga chaqirganlik uchun ma'muriy jazolash va 15 yilgacha qamoq jazosi bilan tahdid qildi. New York prokuraturasi Trump va uning oilasini firibgarlikda ayblamoqda. New York shtati bosh prokurori AQShning sobiq prezidenti Donald Trump va uning 3 ta farzandiga qarshi da'vo kiritdi. Bundan tashqari, ariza Trump kompaniyasiga ham tegishli. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, 76 yoshli siyosatchi, uning qarindoshlari va biznes tashkiloti ko'p yillik moliyaviy firibgarlikda, shu jumladan kompaniya kapitallashuvi to'g'risida noto'g'ri ma'lumotlarni taqdim etishda ayblanmoqda. Bu esa ehtiyojga qarab imtiyozli shartlarda kredit olish yoki kamroq soliq to'lashga yordam bergan. Shuningdek, prokuratura Trump oilasidan 250 million dollar tovon to'lashni talab qilmoqda. Prokuror so'zlariga ko'ra, Trump va boshqa ayblanuvchilar 10 yil ichida 200 martadan ortiq o'z aktivlarini yolg'on baholagan. Trumpning korporativ imperiyasiga oid tergov 3 yil davom etdi. Natijada 65 nafardan ortiq guvoh so'roq qilindi va millionlab hujjatlar tekshirildi. Rossiyada Pepsi va Mountain Dew ishlab chiqarish to'xtatildi. Bu haqda Reuters xabar berdi. Agentlik jurnalistlari Moskva va undan tashqaridagi o'nlab gipermarket, chakana savdo do'konlari va sport zallariga tashrif buyurib, iyul va avgust oylarida Rossiyada ishlab chiqarilgan Pepsi ichimliklarini topgach, kompaniya rasmiy bayonot bilan chiqdi. Pepsi kompaniyasi vakilining aytishicha, Rossiyada barcha ichimliklar konsentratlari tugab qolgan. Shundan so'ng ishlab chiqarish to'xtatilgan. Ichimliklarning so'nggi chiqarilish sanasi 17 avgust bo'lgan. Pepsi kompaniyasi Ukrainadagi urush oqibatida Rossiyada ichimliklar reklamasi va savdosini to'xtatgan. Shunga qaramay Pepsi kompaniyasi toifani rivojlantirish, jumladan boshqa paketlarda turli nomlar ostida yangi mahsulotlar yaratish, mahalliy brendlarni kengaytirish imkoniyatlarini o'rganmoqda. Dunyodagi eng baland tovushga ega smartfon taqdim etildi. Xitoyning Ulefone telefon brendi yangi Power Armor Pro 16 smartfonini namoyish etdi. U 122 desibelgacha bo'lgan o'ta yuqori ovoz balandligini quvvatlaydigan 36 mm dinamik bilan jihozlangan. Mazkur smartfon oktyabrda sotuvga chiqariladi. Smartfonning narxi oshkor etilmagan, biroq uning qiymati 200 dollardan oshmasligi kutilmoqda. Gadjetlar tarixidagi eng baland tovushga ega smartfon 2 xil. Qora va to'q sariq rangda taqdim etilgan. Gadjet yon tomonda metal ramka va orqa tomonda chiziqli naqsh bilan jihozlangan. Ovoz balandligi juda yuqori. Shuning uchun u favqulodda holatlarda yoki falokat yuz bergan paytda signal berishda foydali bo'ladi deya ta'kidladi ishlab chiqaruvchi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Birlashgan Millatlar Tashkilotini Rossiyaning Ukrainaga hujumi bo'yicha maxsus tribunal tuzishga chaqirdi. BMT Bosh Assambleyasida video aloqa orqali chiqish qilgan Zelenskiy Ukrainaga qarshi jinoyat sodir etildi va biz adolatli jazo berilishini talab qilamiz deb ma'lum qildi. Ukraina prezidenti shuningdek Rossiyani Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashida veto huquqidan mahrum qilishini taklif qildi. Bunday chora-tadbirlar kelajakdagi potensial tajovuzkorlar uchun signal bo'ladi. Ular urushlar uchun butun dunyo oldida javobgarlikka tortilishini tushunishi kerak dedi Zelenskiy. Shuningdek, u xalqaro hamjamiyatni Ukrainaga qurol yetkazib berishni davom ettirishga chaqirdi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr-omon bo'ling.